Yillar davomida sizni peshob ushlab turolmaslik qiynayaptimi? Pamperslardan, урологический paketlardan foydalanaverib charchadingizmi? Endi bo'ldi, bu umrim oxirigacha mani qiynab kelarkan deb chora topolmayapsizmi? Man Madina Junaydullayevna, intim gimnastika, integrativ ginekologiya, ayollarni sog'lomlashtirish, tug'ruqdan keyingi tiklanish, er-xotin munosabatlarini mustahkamlash bo'yicha 167 ta davlatga o'tadigan xalqaro diplom sertifikatga ega intim coach hisoblanaman. Shu kungacha 10 mingdan ziyod ayollarimizni tabiiy yo'l bilan sog'liqlarini tiklab, peshob ushlab turolmaslikdan, tiqin sohasidagi kengliklardan, qabziyatdan, gemoroydan, bachadon tushishidan va er-xotin munosabatlarini sovuqchiligidan qutulishlariga yordam berib kelyapman. Man siz uchun 3 kunlik mutlaqo bepul master klass tashkil qildim. Bu master klassda siz 3 kun davomida shu yillar davomida sizdagi muammolarni kelib chiqish sabablarini va bularni qanday qilib tabiiy va bir umrlik natijaviy bartaraf qilish texnikalarini o'rganib olasiz. 3 kunlik vebinarimiz mutlaqo bepul, lekin vaqtimiz chegaralangan. Vebinarda ishtirok etish uchun hoziroq havola orqali ro'yxatdan o'ting.